ketavergin layli layli layli. Yuragim endi seni sog'inmaydi. Bu hasta bo'ldi faqat sen tufayli. Bo'ldi yuragim asti, sen buni ham bilmading. Yuragim og'irdi har tun, sen esa buni sezmasding. Ketaman endi olisga yaralangan yurak bilan. Endi xayrlashaman bizni bu ertak bilan. Yuragimni og'ritib kulib turding qarshimda. Meni sevgim qadri yo'qmidi shunchalik? Meni yuragim o'yinchoq bo'ldimi? Ayt senga, nega buncha azob beryapsan bu yuragimga? Faqat seni sevardim, meni ko'zlari qo'ram. Axir o'zing hayotimsan, meni bir donam. Lekin hech eshitmadim yurakdagi nolam. Faqat meni ayblading, meni hech dinlamading. Alvido xayr endi meni dilim. Alvido ketaman endi o'zga. Alvido baxtli bo'lgin endi gulim. Alvido bo'lmaymiz endi birga. Yuragim bo'ldi jim, uni hech o'ylama. Bo'ldi endi unut, uni hech izlama. Ayramiz endi qiyin bo'lsa ham. Yurak o'krini buni sog'insa ham. Ketamiz endi biz qora zulmat tomon. Baxtimiz topamiz bir kun kelib albat. Lekin qayt deya yurak og'rir hamon. Sog'inchni azobi nega buncha yomon? Yuragim dardlarga to'yib ketdi yana yana. Sevaman ig'ir farqam unutolmay yana. Ismini o'yib yozib ketdi bu hasta yurakka. Tamom qildi bu yurakni yoqib yana yana. Undan voz kecholmay zo'rab yurak uni yana yana. Sevgini azobida azoblandim yana yana. Lekin ahvolim unga qiziq emas nega? Mehr berish qiyinmi o'z sevgan insoniga?